san уже katta qiz bo'lding aszizoda san уjе opacha bo'lding sochlaringni yig'ib chiroyli bo'lib bu yerga shunday erkatoi bo'lmaydi demoqchimisiz ha masalan hozir to'qqiz yoshman ancha yillardan keyin o'n olti yosh bo'laman ho'p nima bo'ladi o'n olti yosh sovchilar keladi qo'shnilarga gap so'z bo'lib qolmayli o'zingni tut deysiz hop keyin kelin bo'laman o'n to'qqiz yigirma yosh kelin bo'lgandan keyin qaynota qaynonangga yaxshi qaragan deysizlar eringga yaxshi munosabatda bo'lgan deysizlar undan keyin katta bo'lgandan keyin anaqa deysizlar mana shu bolalari bo'lib turib katta xotin bo'lib turib aqli kirmabdi deysizlar undan keyin aqling kirsin deysizlar keyin katta bo'lganimdan keyin yana katta bo'lganimda bu bo'laman nevaralaringga dars o'rgat deysizlar keyin o'lib ketamanmi erkatoy bo'lmasdan hozir erkatoy olishim kerak mana sizga erkatoy bo'l xalaqit men otamni yeydim otamnivoy meni bu dunyodagi baxtim otamu onam yaratgandan